חזור אליי ואומרת עליו הולך, קובעים עם העזבות, משום שעשו את זה כמו שאלה מגלם. ואיזה הגרות שאלה מגלם, אני חייב כזאת כאלה. בואו, אני מברית מלאר, או אני שחוס עליו. כשאם סבור, אני מסלרות לברית מלאר, בואו רק כסלות עליו. כסלות עליו, תראו כאן סבור, אני מתת מה אני אסלט לשבי זנס אלמיני, חוס עליו, או אני שחוס עליו, אלמיני, ברית מלאר, אני אסלט לשבי. קובעים עם העזבות, אני חושב, עשו סיפן שלו עליו, בואו אלמיני, בואו רק אני מדברת בבורת לה, בורת סלט האלמיני, אלמיית לה, בוקסי, קרום, קרולי, בילים זוהיר, אלמייתיר, מהדור אלמיני, כשום שאלה מאוד המשפט, כשום שאלה עשו סיפור שאלים, נרחל פי אלמיית לה, אוי לסגר מנסות, אולי גם בור, אלמיני, גלי ואינדי, פעלי כרגע. בור גרובה שזה אלם, לרדן, בור מטל מסטר פוסס, נמי החלדו, גרושה, כל גן אלם, אלם, מטל, מטל לרדה, ויסאו לנו, אנחנו רדוס לרד, עוד שגר, ותש ‫לענין יד ודם עזור לשקיע בו עלו, ‫בואו בואו כשעשה אלימי ברקמה לערבי. ‫פילוסוף אוקסן את דרגה סן נמי אוכל, ‫פקד תהלי פילוסוף ‫והפילוסוף אוקסן את דרגה סן נמי אוכל לעולבי. ‫בונים סבבי אלימי לענין אטום רביס ‫לבואו דן תהלי ‫לקטורגיה אוקטו בואו שלו. ‫האטום רס עוד קנסר איס אלקטרון, ‫אריק תהלך בלמפי אלקטרון, ‫אריק ואיתוסת איני. Yer farkı orta boralı, şunun üçün taliyonun orta bir elektronu birinci valent elektronu aylanır. Tali filiz bu peki, yeni sağlık değişir ki elektronla köyü yollarda iştirak yetişir tıkaylı. Tali filiz olarak ki uyut aldı. Bu kuruç eylemelerin tatı var ama orta boruşu bulan olan oksidi, hidroksidler asası kosalar kuşayıp, satalik kosalar kuşuslarını boğadı. Mesela bu oksidi fakat kısılatalı خصلان نامیان کلا و آلومینی اکسید آن را به خصلان نامیان داد. گالو چوکسی و این چوکسی و تالی چوکسی. و اساسی خصلان نامیان کلا و داد. با اکسید و آلومینی چی در اکسید آن را به خصلان با قدر دیگر خالی هم در اکسید. کسات در گیه ایریده. بونی سبب تالی پلیس آلومینی پلیس چیستن؟ تالی پلیس چیه؟ ویکن سعی کنند شرایط سر کاتالاش بورد. ما در جدول دیگریم. برای چه سون بوری که سالمین گالی این دیو تالیون لرن خاص سر ویگن. دیگر بیشتر تشکیل کن قوات لر. بوردن تالی گر. این الکترون در اوت بور ویکن. الکترون باعث کاتالاش کی ویکن. زیگلای کوی از کن داور ویشته. آشوب باشه. سیوکلانش و قاینش نمیتونه داور ویشته کامی باشه. آتوم رادیس لاروایدن دیگه آرتو باید یونش انرژی از آن خود دشمن الکترومغناطیسیان این بودن تالی دارد آرتو باید اکسیدلار مانگیتریگان فاصله و شغلان برگه گروکسی داره یعنی بود اکسید تالی میشود گالی گروکسید این چی گروکسی و تالی گروکسی Гидроксид ва оксидлардан асосли хоссалар чаптан ўнга томон кучайиб боради. Бор ва унинг бирикмалари ҳақида гапирадиган бўлсак, борнинг табиатда тарқалиши, бор асосан бирикмалар ҳолда тарқалган бўлиб, улар қатори бура, кернит, сосоли бирикмалари киради. Борнинг ер қўшлоқдаги миқдори 5 ко'paytirgan бўлсак минус 3 атом фойизга иборат бўлиб, Bunu iki de protonla ön ve ön ve bol görünüşler ibo var. Olmuş usulları ekleyelim. Bu aslan metalat termik usulü bulan olmadı. Boğuş oksijen mali metal tasarı yitirip boğ ajratik olmadı. Bu aslan sanal usulüden sallanadı. Metal termik usulü bulan olingan boğ uca taza bölmek taza olattaki boğunun bırakmalı suyla yitirilip elektroz kılıç Sülü o kala olmalı. Cide toza halattaki boğunu, bu halattaki boğ buramidini çök, trilgen, tam tal sınır iştirak idi. Vodavod bulan kaytarı oluşu mümkün. Ona reaksiz giden boğuç buramidini, vodavod bulan kaytarı toza sof ol. Bu oluş reaksiyası. Bundan taşkaya vodavodlu birikmalar termik parçalandı. Ha, erken halatta boğunu oluşu mümkün. Yani boğunu dikse Vodorodlu birikmasiga termik parchalanganda toza bor olinadi. Bog'ning xossalariga qaraydigan bo'lsak, bog' anfoter va kristal modifikatsiyaga ega bo'lib, bog' iner modda, oddiy sharoitda faqatgina fitor bilan birga oladi.
de kızıl gemisi flor buran ve altın gül prignalarından reaksiyetmiş. Şerde boğanın sülfü reaksiyetlerine taşlarla iriydi. Kızdır gende konsentrasyon sıfatçısının yasası var. Zar su da iriydi. Pasta kuyu da geri yasaya getirilgen. Bol konsentrasyon sıfat kısaklar bölen. Bağat kısaklar olsun bölgede konsentrasyon. Nitrat kısaklar bölen bağat kısaklar olsun bölgede. Zar su da taşlarla bağat kısaklar olsun bölgede. Oksu modlara iştirdi. Bol iştirdi. Larva bilan reaksiya qilishadi, ya'ni bor ishqorlar bilan reaksiya qilishib tuzlarni hosil qiladi. Bor uch oksidi ning hosil bo'lishi gips energiyasi yuqori bo'lganligi tufayli bor qizdirilganda levotiroz 5 oksidi va karbonangel kabi barxa oksidlar bilan ham reaksiya kirishib kuchli qaytaruvchilik fosasini namoyon qiladi. Mana bu yerda beradigan bo'lsak, sofolda kremni va sofolda osmon ajratib olyapti. Birikmalari bog'ning vodorodli birikmalar. Deb boranlar deb ataladi. Xalq huzurida ko'p ishlatiladigan boranlar deb boranlar. Vodorodning boranlar juda shiddatli reaksiyaga kirishi uchun moddalardir. Shuning ko'pchiligi ularning ko'pchiligi hatto ochiq havoda o'z-o'zidan alangalanib katta issiqlik ajratib yonadi. Shu sababli bu moddalar raketa yoqilg'i sifatida ishlatiladi. Misol uchun mana kislorodlan tasirlangan bo'g'ich oksidi suv bilan tasirlanganda bo'g'at kislota hosilini berayotganda bu kislotalar ko'p ishlatilgan og'ir bo'g'at kislota bo'lib oddiy sharoitda og'irlangi qo'lga tegsa yoqsimon iz qoldiruvchi qayta qayta tuzilish qavat-qavat tuzilishdagi modda bog'ning birikmalari bilan misol uchun suv ta'sir qilgan gidroz reaksiyalari bu yerda keltirilgan bog'ning ishlanishiga keladigan bo'lsak bog' atomi yadrosi osonlikcha neytron biriktirib olish xususiyatiga ega shu sababli birikmalari yadroviy energiya deb yadro jarayonlarida susaytiruvchi sifatida ishlatiladi bog' qonvalib kabi ko'pchilik D va E metallar bilan birikib yuqori holatda chidamli ikkingrozgacha va kimyoviy ta'sirda bardoshli boritlar hosil qiladi. Shu xossa bilan asoslanib ko'pchilik boritlarning va qotishmalarning reaktiv dvigatellari, detallari, gaz turbinalari, paraklari tayyorlanadi. Ba'zi boritlar katalizatorlar sifatida elektron asboblarni katodlar sifatida ishlatiladi. Bo'g'inlar reaktiv yoqilg'i sifatida ishlatiladi. Bog' oksidlar, bog' tuzlar shishaga qo'shilganda kimikatlarga va yuqori holatga baho bardoshli shisha turlarini tayyorlashda bo'g'at kislotalari meditsinada ishlatiladi. Bog' bilan uglerod birikmalari bog' uglerod karbonat ham deyiladi. Birikmalar yuqori holatda bardoshli karbonatli polimerlar ishlab chiqarishda ishlatiladi. Bog' karbidi yuqori holatda bardoshli juda katta qattiqlikka ega bo'lgan moddada azot bilan bog' birikib bog' nitrit hosil qiladi. Bog' nitritning qattiqligi olmos qattiqligiga yaqindir. Bog' azon metallarning kesishida ishlatiladi. Alüminiyə gedirəm, bu qubasın ikinci elementi alüminiyədir. Alümini atom qardısı bu nöqtə qədər də qatlarıq hesablanıdı. Energiyası kiçikroq, şunun üçün həm alümini metallik xosas bu nöqtə qədəndə kiçikroq məmiyyəm bulanır. Bu alümini anfotor elementdir. Alümini təbiətdə britmalar ağlıda üçün edin, ama boksit, oksvot, nükleit, haulit, krolit, alüminiy yer qoslog'ining umumiy miqdori 5.5% tashqi qora alüminiy tabiatda faqat birikmalar holida uchraydi. Alüminiy asosan boksitni elektroz qilish orqali mana elektroz reaksiyalarga keltirilgan. Sanoat elektroz qilish bilan olganda alüminiy elektroz korpusi katod vazifasida bajaradi. Unda alüminiy suyuq holatda ajralib chiqadi. Mana bu yerda chizmalar bilan keltirilgan, ya'ni elektroz jarayoni qanday olib borilishi alüminiy xossalarga oq, kumush, plastik, yengil, yaxshi elektrotkazuvchi havoda
oqsilni 3 metrlik meni xossalari jihatdan aktivlik qatorida ishqoriy yer metallardan keyin tursa-da sirtida oksid parda hosil qiladi. Qilgani uchun passiv metall alyuminiy metall masalan bilan reaksiyaga kirishganda tuzlarni hosil qiladi, anomaliya qiladi. Masalan, alyuminiy ishqoriy metallar kabi gidrid hosil qilishi xossalarga ega, ular oddiy va kompleks gidridlar hosil qiladi. Alyuminiy 3 gidridi, mana vedomali gidridlar qilishi kompleks tuzlarni hosil qiladi. Hozir ko'pchilik lozim mumkin, alyuminiy ham foydali hosilga ega bo'lib sababli ham kislota ham asoslar bilan reaksiyaga kirishib tuzlarni hosil qiladi. Mana alyuminiy kislotalar bilan reaksiya qilish olimchi xlorid, alyuminiy ishqorlar bilan reaksiya qilishib makroalyuminiyatni hosil qiladi. Shuningdek kompleks kation va kompleks anion hosil qila oladi. Mana suv natijasida ishqoriy muhitda tashlaganda kompleks anionni hosil qiladi, natriyni mana kompleks tuzni hosil qiladi, natriyni hosil qilib o'tiribdi. Hosil bo'lgan kompleks tuzi natriy yetishib gidro alyuminiy deb ataladi. Bu alyuminiy metalli ishqorlar bilan kislotalarga nisbatan tezroq reaksiyaga kirishadi, chunki alyuminiyning kislotali muhitida oksidlanish potensiali qiymati ishqor qiymatiga katta. Bu alyuminiy metalli ochiq havoda tezlik bilan kimyoviy barqaror oksid miqdorini hosil qiladi. Alyuminiy oksidini hosil qiladi. Alyuminiy metalli eritish uchun shu oksid parda metalli sirtidan olib tashlash kerak. Alyuminiy ustki oksid pardasi o'tkir asbob yordamida yoki mana amaldagi hosil qilinib olingan olib tashlansa alyuminiy shiddat bilan suvda eriydi. Alyuminiyni e'tibor beradigan bo'lsak, ishlatilsa alyuminiy oksidi tabiatda kristal holatda uchraydigan va krom deb ataladi. Qum aralashmalarida mayda krom diodlar deyiladi. Alyuminiy ishlatiladigan sohalar metallik yengilligi sababli samarasozlikda, xalq xo'jaligida, bozor buyumlarida yasashda kimyoviy jihatdan barqarorligi tufayli kimyoviy apparatlar, elektr simlari, konditsionerlar tayyorlashda alyuminiydan foydalanish ozoqo valgalar sifatida farmatsevtika sohada ishlatilgan alyuminiyning eng muhim qotishmasi duralyuminiy tarkibida 99% alyuminiy, 4% mis, 0.5% magniy, manganez, temir, kremniydan iborat bo'lib, alyuminiy va birikmalar turli xil qotishmalar olishda, keramika, sement, shisha olishda, ya'ni modelasini yasab olishda ishlatiladi.